Emlash boshlangani Britaniya uchun burilish nuqtasi bo'ldi. Ammo vaksina dunyo aholisining qolganiga qachon yetib boradi? Chunki qolgan vaksinalarning sinovi hali davom etyapti. Haddan ziyod sovuq haroratni talab qiladigan Pfizer BioNTech vaksinasining dozalari tarqatishga tayyor. Faqat Britaniya ortidan boshqa davlatlarning ma'qullovi kutib turilibdi. Biroq hozircha dozalar soni talabdagidek bo'lmaydi. Boisi ishlab chiqarish jarayoni murakkab, mushkulliklari ko'p. It's incredibly hard to produce a vaccine. That's just it's like vaksina chiqarish o'ta qiyin ish. Xuddi bir xil sho'rvani har kecha, har tun qayta-qayta pishirgandek. Keng miqyosda chiqarish juda mushkul. To'siqlar bo'lishi aniq, ammo dunyo bo'ylab tarqatishga oid raqamlar uddasidan chiqishadi. Vaksinani jahon miqyosida tarqatish ancha mushkul ish. Dunyo aholisi 7.8 milliardni tashkil etadi. Biroq hammani ham emlash shart emas. Aksariyat immunitetini hosil qilish uchun 70%ini emlash yetarli bo'lishi mumkin. Biroq kamida 5.4 milliard odam vaksina olishi lozim. Vaksina chiqarayotgan 3 shirkat kelgusi yil davomida yetarli sondagi vaksinani yetkazib berishlariga umid qilmoqdalar. Bu 2.6 milliard odam degani. O'shanda yer aholisining yarmi uchun keyingi yil, balki 2022 yilda vaksina imkonli bo'lar. Vaksinani kambag'al mamlakatlarda tarqatish hammasidan ham mushkul vazifa bo'lishi mumkin. Rivojlanayotgan mamlakatlarga yordam rejalari bor, ammo bu rejalar shu kecha kunduzda o'ta dolzarb hisoblanmaydi. It feels like there is a lot of vaccine. Xuddi vaksina millatchiligi yuz berayotgandek taassurot uyg'onadi. Boy mamlakatlar o'zlari uchun vaksinani sotib olyaptilar. Keyingi savol uni kim oladi degan savol emas, kambag'al mamlakatlar qachon ola oladilar degan savol. Bu katta muammo bo'lishi mumkin. Ungacha Rossiya o'z vaksinasi emlovini boshlagan, ammo ko'pchilik xavfsizlik sinovi bois bu vaksinaga nisbatan ehtiyotkorroq. Xitoy ham vaksina chiqarmoqda. Lekin u ham yetarli sinovdan o'tkazildimi degan savol mavjud. Shu vaqtgacha kuchli bosim ostida a'lo darajadagi tadqiqotlar va natijaga erishildi. Keyingi masala tayyor vaksinani kutib turgan milliardlab insonlarga yetkazish.